Yana bitta omonat bor, buni ko'pchilik bilmaydi, azizlar. Bu majlis omonati. Majlis nima degani bilasizmi? Majlis degani o'tirish. O'tirishda aytadi, jalasa so'zidan olinganda arab tilida. Arablarda jalasa deb o'tirmoqlikda aytadi. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam "Al majalisu bil amanati" degan ekanlar. Majlislar omonatdir degan ekanlar. Buni aytayotgani, to'rtta beshta ulfat o'tiribsiz, qarindosh o'tiribsiz, boshqasi o'tiribsiz, o'sha yerda suhbat bo'lyapti, gaplashyapsiz. O'sha siz uchun omonat. Bildirmasdan telefoningizni olib, uni internetga qo'yishligingiz omonatga xiyonat. Ba'zan bir xilgi internetda tarqayapti. Yaxshi qarasangiz, oila u. Bir oila o'tiribdi. Oila xursandchilik qilyapti qanaqadir. Hazil mutoyiba qilyapti, chola kampir hazillashyapti, oilada er xotin hazillashyapti, boshqa qilyapti. Shuni kimdir olyapti-da, keyin internetga qo'ysa, pastida odamlar yozyapti: "Ey, bachkanalikni qarang, yoshingga yarasha ish qilmaysanmi?" va hokazo. Hech kim aytmayaptiki, bu oila davrasidagi o'zlarini ishi, bu omonatni kim ochdi deb. Bu xiyonat bu. Sizdan so'ramasdan hech kimda haqqi yo'q sizni biror narsangizni qo'yishlikka. Likulli majlisin maqol. Hamma o'tirishda o'zini gapiradigan mavzusi, gapi bo'ladi. Har bir joyda o'zini gapiradigan kishisi bo'ladi deydi. Majlisga qarab, o'tirishdagi mavzusiga qarab gapiradi. Masalan, xursandchilikda o'tirib o'limdan, o'limda to'ydan gapirmaydi-da. Endi uni olib turib qo'ysa, u o'sha auditoriyadan boshqa internet auditoriyasiga tarqasa, tabiiyki u qabul qilmaydi. O'rtoqlar ham shundayda. O'tirasiz, kim bilandir hazil qilasiz, kimgadir mutoyiba qilasiz, boshqa qilasiz, lekin uni yozib oladida tarqatadi. Eng yomon xiyonat shu. Majlisda o'tir, chunki payg'ambarimiz alayhissalomda gaplari borki, bu Imom Termiziyda keladi. "Iza haddasa ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fahiya amanatun." Bir odam senga bir narsani gapiryapti, bundoq qilib yo bu yoqqa qarab qo'ysa, hech kim eshitmayaptimikin deb. Shu senga omonat deydi. Mana shu omonatga xiyonat qilgan odam, u yuqorida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam omonati yo'q odamda iymoni yo'q degan hadisga to'g'ri keladi. Oldimda o'tirgan odam Allohdan qo'rqadigan Rasulullohni ummati o'tiribdi. U meni gapimga, meni omonatimga xiyonat qilmaydi deb gapiryapsiz. Agar bilingki, to'rtta musulmon birga o'tirib gapimizdan, boshqamizdan omonatimizni chiqib ketishidan qo'rqayotgan bo'lsak, bu musibatimiz. Demak, biz iymonimizni charxlashimiz kerak. Bunaqa bo'lmaslik kerak aslida. Shuning uchun eng katta omonat mana shu.